O'zbekiston va O'rta Osiyo bozorlarida ulgurji savdo bilan 20 yildan oshiq tajribaga ega jamoa shakllangan. Big Life Tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyati fabrikasi 8 yildan beri sport kiyimlari ishlab chiqarish sohasida faoliyat yuritib, mijozlarga yuqori sifatli va zamonaviy mahsulotlar taqdim etmoqda. Ishlab chiqarish jarayoni to'liq avtomatlashtirilgan bo'lib, Germaniya, Italiya, Yaponiya, Xitoy va Turkiyaning so'nggi avlod uskunalari bilan jihozlangan. Ishlab chiqarish bo'limlari: birinchi, trikotaj materiallar ishlab chiqarish bo'limi. Yevropada ishlab chiqarilgan Mayer va Platelli to'quv dastgohlari. Fabrikamizda sport kiyimlari uchun trikotaj matolar o'zimiz tomonimizdan ishlab chiqariladi. Zamonaviy to'qish dastgohlari yordamida yuqori sifatli paxtadan foydalanib, nafas oluvchi va elastik matolar tayyorlanadi. Bu esa mahsulotning chidamliligi va qulayligini ta'minlaydi. Ikkinchi, material bo'yoqlash bo'limi. Turkiyaning Chanlar bo'yoq qozonlari liniyasi matolar sifatli bo'yoqlar bilan bo'yalib, ularga uzoq muddatli rang barqarorligi va jozibali ko'rinish beriladi. Ishlab chiqarish jarayonida ekologik toza va xavfsiz bo'yoqlardan foydalaniladi. Bu esa mahsulotning inson salomatligi uchun zararsizligini kafolatlaydi. Uchinchi, dizayn bo'limi. Daniyaning Gemini model konstruktorlik programmasi. Fabrikamizning professional dizaynerlar jamoasi har bir sport kiyimini zamonaviy modaga mos ravishda ishlab chiqadi. Ular mijozlar talablarini inobatga olgan holda trenddagi ranglar va uslublarni qo'llab, mukammal dizayn yaratishadi. To'rtinchi, kesish bo'limi. Xitoyning yetakchi Yeningtech kesim dastgohi. Kesish sexi zamonaviy avtomatlashtirilgan kesish komplekslari bilan ta'minlangan. Raqamli boshqaruv tizimiga ega bo'lgan uskunalar matolarni aniq va tez kesib, yo'qotishlarni kamaytiradi va tayyor kiyim detallarining mukammal shaklini hosil qiladi. 5. Kashtadozlik bo'limi. Xitoyning yetakchi Feiya, Yaponiyaning Tajima kashtachilik dastgohlari. Kashtadozlik sexi eng zamonaviy kompyuterlashtirilgan kashtadozlik mashinalari bilan jihozlangan. Murakkab naqshlar, logotiplar va shaxsiylashtirilgan dizayn elementlarini kiyimlarga aniq va sifatli kashta qilish imkonini beradi. Bu esa sport kiyimlarini yanada o'ziga xos va jozibali qiladi. 6. Tikuv sexi. Xitoyning Jack Tikuv, Yaponiyaning Tajima kashtachilik va Kansai tikuv dastgohlari va Turkiyaning Robotech cho'ntak mashinalaridan foydalaniladi. Tikuv sexi ko'p funksiyali tikuv mashinalari, overlocklar va avtomatlashtirilgan yig'ish liniyalar bilan jihozlangan. Tajribali tikuvchilar har bir chok sifatini nazorat qilib, mahsulotning mustahkamligi va qulayligini ta'minlaydi. 7. Qadoqlash bo'limi. Turkiyaning Malkan dazmol liniyasi. Qadoqlash sexida sport kiyimlari mijoz talablariga muvofiq tarzda zamonaviy texnologiyalar asosida qadoqlanadi. Har bir mahsulot sifati tekshirilgandan so'ng ekologik toza va estetik jihatdan jozibali qadoqlarga joylanadi. Bu esa mahsulotni transport va saqlash jarayonida ishonchli himoya qiladi. Big Life Tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyati fabrikasi yuqori sifatli xomashyo, ilg'or texnologiyalar va tajribali mutaxassislar yordamida jahon standartlariga mos sport kiyimlarini ishlab chiqaradi.